Assalamu alaykum, hörmətli qarindoshlar. Men bugun so'zlaydigan bu video dars emas, balki o'zimninki mushu til o'rganish jarayonida to'plagan, his qilgan, kuzatgan, bayqagan ba'zi bir ko'z qarashlarimni, fikrlarimni sizlar bilan o'rtoqlashish maqsadida bu videoni tayyorladim. Endi sizlar bilgandek, men o'zim mushu torda golland tili o'qitish ishlari bilan shug'ullanayotgan bo'lganligim uchun ba'zida mendan mushu golland tili o'rganishdagi ba'zi bir qiyinchiliklar va yoki boshqa taklif fikrlarni so'rab har xil telefonlar va yoki uchurlar keldi. Men mushu maslahat berish jarayonida ham shu kishilarningki qiyinchilikqa yo'liqqandiki shu ahvolini kuzatish, tadqiq qilish jarayonida va yoki do'stlarim bilan paranglish jarayonida golland tili o'rganayotgan, ularning o'rganishdagi qiyinchiliklarni tahlil qilib paranglish jarayonida o'zim his qilgan ba'zi nuqtalarni bugun sizlar bilan o'rtoqlashish maqsadida bu filmni tayyorladim. Bu filmimizning birinchi qismi, endi men ikkinchi qismida maxsus shu golland tili o'rganish to'g'risida to'xtalib, shu to'g'risida boshqa taklif fikrlarni beraman. Bu birinchi qismida filmimizningki biz asosliq o'rganishga bo'lgan pozitsiya, o'rganishdagi maqsad, nishon, o'rganish nima uchun jafoliq, endi bu jafoliq jarayonni qanday asoslashtiramiz, shu 4 tema to'g'risida so'zlashib o'tamiz. Oldinda o'rganishga bo'lgan pozitsiya. Ya'ni men shu golland tili o'rganishda qiynalayotgan yoki qiynalgan ba'zi qarindoshlar va yoki atrofimda o'zim kuzatgan insonlar bilan suhbatlashish jarayonida bir his qilgan nuqtam, insonningki o'rganishga bo'lgan pozitsiyasi shu bir ilmni qandoq o'rganish jarayonida uni qanday his qilish, qanchalik darajada ichkirlab kirib o'rganishga bek muhim ta'sir ko'rsatadi ekan. Ya'ni o'rganishga bo'lgan pozitsiya deganda o'rganish siz uchun nimadan darak ko'radi? Ya'ni o'rganish siz uchun nima demaklik? Bu savolni o'zinglardan so'rab boqishinglarni tavsiya qilaman. Bunday deyishimdagi sabab, ya'ni golland tilini bek o'rganib ketgan bir odam u hargizmi bek aqlli bir inson bo'lishi notayin-ku. Golland tilini o'rganmagan bir inson balkim boshqa bir ilmda o'rganib, uni voyaga yetkazib va yoki yaxshi bir shaklda mang'algan bo'lishi mumkin. Unda bo'lsa nimishqa golland tilini o'rganmay boshqa bir ilmni o'rganishqa golland tilidan iborat bu til o'rganishiga qiziqolmaymiz. Ya'ni atrofimda shu tilga faqat qiziqolmadim, faqat kirishaolmadim degandek jiq gaplarni anglayman-ku. Nimish qiziqolmaymiz, nimish kirishaolmaymiz degan bu uqum to'g'risida o'zimning ko'z qarashlarimni sizlarga o'rtoqlashgim keldi. Ya'ni insonning mingisi ajoyib bir a'zoki, biz mingimizni o'ylagan fikrlar, ideyalar, ko'z qarashlar, xiyollarni badanimiz ijro qildi. Ya'ni biz mingimizda ma'lum bir ish, ma'lum bir harakatga nisbatan qanday bir fikrda bo'lsak, qanday bir ideyada bo'lsak, mingimiz shuni ijro qildi-ku. Men shu golland tili o'rganishga qiziqolmaganlarningki va kirishaolmaganlarningki o'zim kuzatish sababini tadqiq qilish jarayonida bir his qilgan nuqtam, ular o'rganishni majburiyat deb qarab qolganligi. Ya'ni anglayman ba'zilarning endi biz Uyg'urlar musofir bo'lish yetmagandek, endi bir musofirchilikda hozir buni ishimiz 30-40 ga borgan vaqtida va yoki mushta bir musofirchilikda endi yana til o'rganishdan iborat mushta bir ta'sis ishga qoldik deb mushta gaplarni anglagan vaqtlarim bor-ku. Ya'ni mushta fikrda bo'lganligimiz bizning shu til o'rganishdan iborat bu yo'lga kirishimizda bir salbiy ta'sir olib keldi-ku. Mush tilni bek ta'sis qilishimiz, qiziqolmasligimizda muhim rol o'ynaydi deb qarayman. Ya'ni o'rganishni o'zimizga berilgan bir majburiyat deb qarab olganligimiz. Endi unda olsa qanday o'ylashim kerak desanglar, masalan mening shaxsiy ko'z qarashim, o'rganish amaliyotda bizga berilgan bir majburiyat emas-ku. O'rganish bir zirkishlik ish emas. Asli eng zirkishlik ish, eng azobli ish dunyoda o'rganish fursatiga erishamaslik. O'rganishni xohlab turib, o'rganish fursatiga erishamaslik. Ya'ni har xil sabablar tufaylidan, masalan, og'riq bo'lishingiz mumkin, kasal bo'lishingiz mumkin. O'rganishdan iborat bekmo
muhim rol oynaydigan mingimizdan iborat bu a'zoda kasal bo'lishi mumkin va yoki sizning o'rganadigan turmushning ma'lum bir qiyinchiliklarga cho'kib ketib o'rganishga vaqt chiqarmasligingiz mumkin va yoki ma'lum bir erkinliklaringizdan mahrum qolgan bo'lishingiz mumkin. Masalan, turmada u bu degandekchi. Va yoki ba'zi bir davlatlarda yashab qizlarni o'qitmaydigan, qizlarni o'qish cheklangan shunday bir holatda yashab qolgan bo'lishingiz mumkin-ku. Emniyet eng azobli ishlar mushu. Eng azobli ishlar mushu. Lekin o'rganishga fursat berilib turib, uni o'zimizga majburiyat deb qarab olganlik bu o'rganishimizdagi cho'ng bir to'salg'u. Emniyetda o'rganish bizga berilgan bir imtiyoz. Bo'libmi Gollandiyada, sizlar Gollandiyaga kelgandan keyin dastlabki 3 yilda Gollandiya Ma'rif Ministerligi butun o'qish pulini ko'tarib, baxtsiz holatda maktabga o'rlashtirdi. Menimcha inson uchun bundan ortiq o'rganish fursati bo'lmaydi deb o'ylayman-ku. Shunga oldidan shu o'rganish to'g'risidagi fikr, ko'z qarashni to'g'ri bir shaklda yetildirish bek muhim. Ya'ni o'rganish insonga xushallik olib keldi. O'rganish insonning hayotiga yangi ma'nolarni qatadi, insonning kishilik qimmatini yuqori ko'taradi, ham insonning orzularini reallikka aylantirishda ochqushlik rol o'ynaydi. Shunga biz shunday bir ummat turimizki, oldi bilan o'quv degan bir ilohiy vahiy bilan eng oldi bilan berilgan ilohiy vahiy shu deychu. Menimcha shuning hikmatimi balki mushu bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ya'ni o'qish, o'rganish insonni insonga eng xushallik ato qiladigan, insonning butun orzularini reallikka aylantirishda muhim rol o'ynaydigan bek muhim bir ishchu. Shunga oldi bilan o'zinglarning mush o'rganishga bo'lgan pozitsiyani, nima uchun o'rganaman deydigan mush pozitsiyani bir o'ylanib biqishinglarni tavsiya qilaman. Endi ikkinchi nuqta o'rganishdagi maqsad nishon. Har kimning o'rganishda har xil maqsad nishoni bo'ldi. Hargizmi bir kimning maqsad nishoni to'g'ri, birisining xato degan olmaydi deb qarayman. Lekin har kim shu o'rganishdagi maqsad nishoniga asosan, shu qilgan niyatiga asosan niyati nima bo'lsa, shunga erishadi. Shu islom dinimizdan bir hadis bor. Niyat, ya'ni inson nima niyat qilsa, shunga erishadi deb. Mesela hijratning niyati agar o'yinish uchun bo'lsa, o'ylandi, Alloh roziligi uchun bo'lsa, Allohning roziligiga erishadi debchi. Endi bu o'rganishdagi maqsad nishonimiz bizningki shu o'rganish jarayonida to'salg'ulik uchragan vaqtda qanday hal qilishimizda muhim rol o'ynaydi-ku. Shunga o'zingizning o'rganishga maqsad nishoningizdan bir o'ylanib chiqing. Masalan, balkim o maqsad nishon pasport olish uchun bo'lishi mumkin. Balkim til jihatda hech kimga muhtoj bo'lmay o'zingizning hojatidan chiqish uchun bo'lishi mumkin. Va yoki bir kasb o'qib, jamiyatda bir kishilik o'rningizni tepish uchun bo'lishi mumkin. Va yoki o'zingizga muvofiq xizmat topib, o'zingiz va oilangizni halol yo'ldan qamdash uchun bo'lishi mumkin. Va yoki Gollandiyada o'qishdan iborat bir sharoit bor ekan. Men ayni vaqtda bunda bir kasbda o'qig'im bor, o'qiyolmagandim. Mush bir kasbni o'qib utuq qozonaychu deydigan bir maqsad nishoningiz bo'lishi mumkin. Bu hech qanday xato emas. Ya'ni faqat pasport ilish uchun o'qigan odamning xato va yoki uning to'g'ri degan olmaydi-ku. Ya'ni men sizlarga buni deyish orqali o'zinglarning o'rganishdagi maqsad nishoninglar to'g'risida bir o'ylanib biqishinglarni tavsiya qilaman. Ondan bu maqsad nishon shu biz qiyinchilik uchragan vaqtda, ta'sis qilgan vaqtda shu o'zingizni shu maqsad nishonga yetgan holatni tasavvur qiling. Masalan, sizning til o'rganish maqsad nishoningiz Gollandiyaning pasportini ilib, ishqilib bir davlatning fuqarosi bo'lib, qanday bir davlatning fuqarosi bo'lsam, bir xotirjam holatda qachon bir Xitoyga qaytirilaman deb ansirmay, qaysi davlatni sayohat qilgim kelsa, sayohat qilib, erkin holda yashay olayotganman deydigan bir maqsad nishoningiz bo'lsa, til o'rganishda shunday qiynalib, yerib qolgan vaqtingizda o'zingizni shu maqsad nishonga holatga yetgan holatda bir tasavvur qilib boqing. Pasportni oldingiz, xohlagan davlatlarga borib sayohat qila olasiz. Balkim umringiz haj qilish orzuyingiz bo'lishi mumkin. Hajga bora oldingiz, umriga bora oldingiz. O'ylab boqing, shunday bir go'zal tuyg'u deb o'ylayman. Shunga yoki til jihati hech kimga muhtoj bo'lmaslik maqsad nishoningiz bo'lsa, mayli oila doktoriga chiqing va yoki bolalaringizning ata-onalar yig'iniga chiqing. Hamma yerda o'zingizning maqsadini shunday yaxshi ifodalab, hech kimga muhtoj bo'lib qolmadingiz. Shunday bir holatni tasavvur qiling.
Şu vaqtda balkim cho'qim qalbingiz go'zal tuyg'ularga to'ldi deb o'ylayman. Shunga ugunishda bir maqsad nishonni tiklib olish muhim. Endi dedik ugunish bir jafoliq jarayon. Meningcha buning sababi ugunishning insonlarga olib keladigan natijasi oddiy emaschu. Shu sababdan ya'ni bir go'zal ishlar unda asan ro'yobga chiqmaydi bu hayotda. Bu hayotning bir qonuniyati, buni hammanglar bilasizlar. Endi ugunishninki biz insonlarga olib keladigan natijalari ham ulug' bo'lg'achqa, buyuk bo'lg'achqa, ya'ni bizning ugunishdagi maqsad nishonimizga asosan, shunga bu jarayon shu maqsad nishonga asosan qanchaki ulug' orzu nishonlarni ko'ngliga pukkan insonning ugunish jarayoni tixinbek jafoliq bo'ldi deb o'ylayman. Endi qanday osonlashtiramiz degan vaqtda mening shaxsiy ko'z qarashim oldidan har vaqt Allohning yordamini tilaymiz. Allohning yordami bo'lmasa bu dunyoda hech ish amalga oshmaydi. Hatto mush til ugunish, golland til ugunish jarayonidim shu. Shunga mush golland til ugunishdan iborat bu hayotimizdagi bu ishdimi har vaqt Allohdan yordam so'rashni unutib qolmaymiz. Ondan ikkinchisi ugunish jarayonidagi jafolarga sabr qilamiz. Ya'ni ugunish haqiqatan jafoliq bir jarayonchu. Buningga sabr qilamiz. Endi qanday sabr qilamiz deganda men sizlarga Nur ekranidagi Muhammad Rahim ustozning maxsus sabr to'g'risida so'zlagan podkastni anglab boqishinglarni tavsiya qilaman. Meningcha sabrining tushunchini shunday yaxshi tushuntiribdi. Shuni anglashinglarni tavsiya qilaman. Ondan uchinchi ugunish jarayonini osonlashtirishning uchinchi bir usuli to'g'ri bo'lgan ugunish usulini tiklash. Men inshaalloh yana bir qitimliq filmimizda shu ugunish usuli to'g'risida, ya'ni golland til ugunish usuli to'g'risidagi o'zimning tajribamdan o'tgan, to'g'ri deb qaragan ba'zi ugunish usullarini sizlar bilan o'rtoqlashaman. Ondan ugunishda utuq qozonganlardan maslahat so'rash, ya'ni qanday o'rgandi, ugunish usuli qanday degandekcha. Bu bir muhim jarayonni osonlashtirishdagi bir yaxshi usul deb o'ylayman. Ham men mushu jihatda sizlarga yordam bo'lish uchun margizma ugunishda o'zimni utuq qozongan odam deb qaramayman, lekin ozroq bo'lsa-mu endi sizlarga yetkazgudek tajribam bor deb o'ylaganligim uchun bu filmni tayyorladim. Inshaalloh ikkinchi qismida maxsus tixmijiq rasmiy amaliy usullar bilan o'rtoqlashaman. Ondan yana bir muhim ish bizga aktiv energiya beradigan kishilar bilan fikrlashish. Endi atrofimizda har xil tanishlarimiz, har xil do'stlarimiz bo'lishi mumkin. Endi shu do'stlarimiz, tanishlarimiz bilan bo'lgan suhbat, ya'ni suhbat insonga ta'sir qildi-ku. Masalan, siz shunda qiziqib tilni o'rganib ketib qolgandingiz, bir yerga bordingiz, u yerda o'ltirib, paranglashib, shunda til o'rganishga so'quq suv sepildigan, til o'rganishni bek ta'sis qildigan va yoki til o'rganishni xuddi bir majburiyat deb his qildigan, masalan, men boshda degandek xuddi bir bizga bu Xitoyning zulmi yetmagandek, endi til o'rganishdan iborat mushta bir ig'ir bisimda qoldik deb mushta gaplarni qildigan insonlar bilan o'ltirib qolsangiz, u vaqtda bu ham sizning til o'rganishdagi qiziqarligingizga ta'sir etishi mumkin. Shun bunday ahvol ostida mening taklifim ularga o'zingizning ko'z qarashini, amniyatda buning bir zulm emasligini degandekchu, başdaki men boya degandek, balki o'rganishning ortiqchilik taraflarini, o'zingizningki o'rganib qanday natijalarga erishganligingiz, qanday xushallikni his qilganligingiz to'g'risida so'zlash orqali balki u insonga ta'sir ko'rsatishingiz mumkin. Shunga o'zingizningki fikringizda ching tura olishingizni tavsiya qilaman. Agarda bek u insonlarningki suhbatining ta'siriga uchrab, o'rganish qiziqarligingizga so'quq suv sepilib ketib qolsa, u vaqtda balkim u insonlar bilan u tema to'g'risida suhbatlashmasligingizmi balkim bir yaxshi tanlash bo'lishi mumkin. Bu faqat mening shaxsiy ko'z qarashim. Ma'qulamsa keyin bugungi oldinlar o'rganish to'g'risida so'zlaydiganim shunchalik. Men endi bu til o'rganish jarayonida bu o'rganishga bo'lgan pozitsiya, o'rganishdagi maqsad, nishon ham bek muhimku. Shaxsan men bek muhim deb qarayman. Shunga oldidan men bu til o'rganishni oldidan shu haqdagi ko'z qarashlarimni sizlar bilan o'rtoqlashib, uningdan keyin til o'rganishdagi maxsus o'rganish usullariga kirish maqsadida oldidan bu videoni tayyorladim. Keyin undaq bo'lsa diqqatinglar ikkinchi qismdagi maxsus golland tili o'rganishdagi
har xil usullar to'g'risidagi tafsiliy so'zlangan videomizda bo'lsin. Keyin qitimliq videoda ko'rishaylik. Omon bo'lg'aysizlar.